Dada, Ha o'g'lim. menga 50 ming so'm pul bering. Nima qilasan 50 ming? Ingliz tilidan repetitorga boryapman. Kelajakda shunaqa inson bo'laman, sizni uyaltirib tashlayman. Uyaltirib, uyaltirib tashlab borolmaydim sendan yuzimni shuvitib tashlagin. Rahmat dada. Alo, dastlabki chaqiruvmidingiz? Ha, chaqirganman. Eshikdan eshikkacha belgilaganman-u, 16 etajga olib chiqib bering. Hozirgi yoshlarga ham hayronsan. Olib chiqsam, olib chiqib beraveraman, liftda lip etib chiqaman-da. Ye? Ha, jicha mehnatdan odam o'lmaydi-yu. Buncha kech qolib ketdingiz, necha pul bo'ldi? 50 ming bo'ldi. Jon, dastlabkiga to'lavoring. Yomon bir mijg'ov cholaganda bu ham. E? Ye, onangni gire. Ma. Rosa tanish 50 mingda shu. Sinim, bolalarni baqaman deb itday qiynalib ketdim. Bir piyola suvingdan ber. Qani, ketdik. Mana suvingiz. Aytdim, kursdan uyga toliqib borasan deb. Ingliz tilingiz nechinchi yil? Sinim, baxtsizga kim bo'ladi baq? Bular mani dostойный yigitim bo'ladilar. Kuniga 100 dollardan choq-choq rasxod qiladilar. Voy o'zimni jonim. Ha, o'zini joni. Nechta so'z yodlayapsiz? Faqat 6 gacha sanashni o'rganyapsizmi? Uyam mayli, jonim menga iPhone 7 bilan tilla bermoqchilar. Nima? iPhone 7 bilan tilla? Menga bo'lmasa bitta pataqinglar kecha kunduz itda ishlashim kerak. Bu meni o'g'lim. Menga ingliz tilini o'rganaman deb chiqqan uydan.